rengi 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 kalemler mi? Kalemler mi? Masa kılıp resim çizemiz. Ama mı? Gemelek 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 renkler. Bahçemiz biz bile doyumu. Donumu mu? Hey hey hey! Assalamu aleyküm aziz kiçkintaylar. Men sizlarga qiziqarli savol bermoqchiman. Qani, aytingchi, rangi har xil, nomi esa bir xil. Bu nima? Kim aytadi? Balki javobini sen bilarsan, bobom. Bolalar, sizlar ham topolmadingizmi? U holda, multfilmni oxirgacha tomosha qiling. Topishmoqni javobini esa sarguzashtimiz so'ngida o'zim sizlarga aytaman. Bugungi bo'ladi. Olma chizyapsanmi? Qani, ketga o'tib turchi. Yomonmas, yomonmas. Faqat meni chizgan olmam bundan 5, yo'q, 25 barobar kattaroq va chiroyliroq. Rostdanmi? Qani ko'rsatchi? Ha, yonimda emas. Uy muzeyimda turibdi. Ha, sarqoy, koptokni rasmini chizyapsan. Qani, bir ko'raychi, chetga o'tib tur. Axir bu quyoshku. Sen men chizgan quyoshni hech ko'rganmisan? Men chizgan quyosh katta. Oy, sendan ham katta. Men chizgan quyoshchi uyimni yoritib turadi. Rostana? Shunaqa. Sarimsoq piyozmi? Qanaqa sarimsoq piyoz? Yapman ku. Rengi o'xshapti. Bilaman. Sen mendan ham zo'r chizasan. Men chizganim seni rasmlaring oldida juda xunuk chiqqan. Ha, to'g'ri. Bizga ham o'rgatib o'zingdek zo'r chizishni? Menmi? Jon deb o'rgatardim u, lekin meni shogirdlarim kuchayapti-da. Hozir. Alo. Ha, ha moy qaram. Nima? Ha, tog'larni chizishmi? O'rgataman, o'rgataman. Hozir boraman. Voy. Voy. Meni telefonimni olib ketdi-ku. Balki bizni ham shogirdlikka olar, a? Ey, sodda do'stlarim, ey. Hamma gaplarimga ishonishdi, a. Yes. Men ularni o'rnida bo'lganimda qani isboting bormi deb eshigini rosa taqillatgan bo'lardim. Voy! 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 Voy, voy! Nimaga keldi bular? Senlarni o'rningda bo'lganimda surat chizgan bo'lardim. Qarang, eshikni och, biz uyimizni ko'rgani keldik. Balki u uyida yo'qdir. Hozirgina koptokni ovozi eshitildi-ku. U aniq uyda. Sariq, boshiga nima kiyib olding? U chizgan quyosh ko'zlarimni qamashtirmasin deb taqib oldim. Seni qarayu. Quyosh. Hozir. Quyosh, quyosh, quyosh. Ko'zoynak. Ko'zim qamashmayapti-ku. Nima qilaman? Nima qilaman? Shoshmanglar, balki uni tobi qochib qolgandir. Qani, qochib turinglar-chi, qochinglar. Rosa qo'ng'iroqni chaldik. Nega buncha kech ochdik? Uzr do'stlar, ijodga berilib eshitmay qopman. Uzr. Biz uy muzeyini ko'rgani keldik. Ha, marhamat. Hammasini o'zing chizganmisan? Boshqa kim ham chizardi? Voilà.
Mana bu suratim Fransiyadagi ko'rgazmalarda ishtirok etgan. Mana bu asarimning nomi esa Jigarrang kvadrat. Mana bunisini esa Baqroq qalam deb nomlaganman. Xo'sh, qalay. O'rguldim. Voy! Chigirtka mo'ylob. U bizni aldabdi. Hamma rasmlarni mana bu rangli printerda chiqargan ekan. Qalam palanmas ekansan. Biz senga ishonib kelib o'tiramiz. Ketdik. Do'stlar! Haliga uyimda muzeyim bor deb sizlarga maqtanchoqlik qilib qo'ygandim. Sizlar ishonib rostdan kelishingizni bilmagandim-da axir. Lekin biz keldik-ku. Shuning uchun ham sizlarning yoningizda sharmanda bo'lmay deb mana shu narsani o'ylab topgandim. Endi yolg'on gapirmayman. Meni kechiringlar. Aslida meni hech qanday muzeyim ham, shogirdim ham yo'q. Lekin yaxshi g'oya. Kelinglar, barchamiz birlashib muzey ochamiz. U yerga hammamiz eng chiroyli chizgan suratlarimizni qo'yib, xohlagan vaqtimizda borib, tomosha qilishimiz mumkin bo'ladi. Sen esa IB'ni yuvish uchun mana shu ishga o'zing bosh-qosh bo'lasan. Kelishdikmi? Albatta, men bu ishchi qo'llab tashlayman. Harakat qilaman. Endi hammasi zo'r bo'ldi-ku, lekin nima lekin? Rangli printerni qayerga joylashtiramiz? Oppa jigarrangi. Mana kichkin noyda. Maqtanchoqlik va yolg'onchilik oqibatida qanday noqulay holatga tushib qolish mumkinligini hozirgina ko'rdik. Shuning uchun doimo rost so'zlang va maqtanchoqlik qilmang. Keyingi sarguzashtlarda ko'rishguncha, xayr. Dono topishmoqni javobini aytmay ketib qoldi deb o'yladingiz-a? Rangi har xil, nomi bir xil. Bu topishmoqning javobi alamdir.